Eshitdingmi? Ey, bu yoqqa kelgin, bu yoqqa kelgin. Ha, bu qizingiz aytib qoldi. Ha, kel bu yoqqa. O'tir, o'tir. Qaynonam boshingiz yetibdi, давление chiqyaptimi deyman, rangingiz oqarib. Давление ham oshib ketdi. Qaynonalar bilan tortishib, tortishib, yo'q, qaynonangga aytdim-da. Mana bitta yana o'g'il ko'raylik, Xudo bersa o'g'il ko'raylik desam, yo'q, yo'q deydi, yo'q deydi endi qarang. Xudo berganini olib qolaylik deyapman. Qarayapman. Senda nechta bola bor o'zi? Ya bitta deyapsanmi, ha? Aha. Voy, seni yoshingda men to'rtta. Siz yaxshisiz, asli bilsam qizingiz yomon. Men nodonga kulmadi hech bir zamon. Tashlab ketsam bir kuni qizingizni ham, hali meni ko'p izlaysiz qaynotajon. Tashlab ketsam bir kuni qizingizni ham, hali meni ko'p izlaysiz qaynonajon. Tur yoqala, ey. Buni yaxshi ashula eshitaman deb o'tiribman. Shu ashula bo'ldim endi. Ye. Oh, tashlab ketaman, tashlab ketaman. Mana tashlab ketasan. Qizim ham xuddi qaynonang o'zi bo'ladi. O'zi bo'lib qolgan o'zi. 15 yil bo'ldi mana tashlab ketamayapman-ku. Shunga o'xshab sen ham tashlab ketamaysan. Shuning uchun itarish kerakmidi? Yomon tushdim, qaynota. Endi do'xti berib qo'ygandagi ayb menda. Asabim o'ynamagan men endi. Ye. Darrov qochib ketasan. Ketdi qochib.